Biz bilan raqobat qilish sizga emas. Tiggo 2 Proga 25 million emas, 40 million arzoniga Namangan Cherry'dan sotib olasiz. Oldingi narxi 214 million 900 ming so'm bo'lgan Tiggo 2 Pro mashinasini endi siz 174 million 900 ming so'mga, ya'ni 40 million arzoniga xarid qilish imkoniyatiga egasiz. Bu hali hammasi emas. Bizda avtomobil xarid qilganingizdan keyin 5 yil yoki 150 ming kilometrgacha rasmiy kafolatini ham beramiz. Usta zapchastdan umuman muammo yo'q, chunki Chery o'zimizni O'zbekistonda, Jizzaxda ishlab chiqarayotgan avtomobillardan biri. Bizni manzilimiz Namangan shahar, Do'stlik bozori promzonani yo'lida. Pastdagi nomerlarga telefon qiling, lokatsiyani ham tashlab berishadi. Avtomobil xarid qilish uchun sizda qancha boshlang'ich to'lovda ajratilgan mablag'ingiz bor? Kommentariyada yozib keting, shu videoga bitta like bosib, bizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, 5-10 daqiqada lichkangizga расчет larni tashlab beramiz.